O'zingizni davolang Luiza Xeyning kitobini hamda Luiza Xeyning hayot seni sevadi o'shalar o'qishmoqchiman. Zaribdor tuman axborot kutubxona markazi foydalanuvchilarga xizmat ko'rsatish xizmat bo'limi xodimlari tomonidan har oyda imkoniyat cheklangan kitobxonlar xonadoniga tashrif buyuramiz. Bugun Nurobod mahallasida yashovchi Bekniyazova Xurshida xonadoniga tashrif buyurdik. Men Bekniyazova Xurshida Zaribdor axborot kutubxonasi kitobidan foydalanib turaman. Xodimlariga kattakon rahmat. 5 yil bo'ldi a'zo bo'lganimga 40 ta 50 ta kitoblar o'qib qo'ydim. O'z minnatdorchiligimni bildiraman. Kattakon rahmat. Bugun men sizga mashhur yozuvchi Luiza Xeyning O'zingizni davolang kitobini tavsiya qilmoqchiman. Unda bunday deyilgan: muhabbat buyuk kuch. U har qanday jarohatni davolaydi. Hayotingizni qadrlang. Ushbu asar sizga juda ham yoqadi degan umiddaman. Rahmat kattakon. Juda ham xursandman.